Istig'for aytayotganda qoida shuki, qoida. Gunohlarni hammasiga afsus bo'lish kerak. Nafsda aytganini qilib gunohni qilib qo'ydingiz. Shaytonning vasvasasi bilan gunohni qildingiz. U shayton odam ko'rinishida bo'lishi ham mumkin. Jin bo'lishi ham mumkin. Vasvasa qildi, gunoh qildingiz. Lekin siz gunohga hali qalbingizda afsus yo'q. To'g'ri qilganman. Boplaganman. O'zi shunaqa ekanda, o'zi kishiga qiyin ekanda. Ha? Va hokazo shayton sizni gunohingizni sizni oqlayapti. Million marta istig'for aytsangiz bir tiyin foydasi yo'q. Yotib olib istig'for aytmaysizmi, foydasi yo'q. Yolg'on gapirgansiz. Boplaganman. O'zi ham meni aldovdi, shuning uchun aldadim. Tavba o'tmaydi. Borib Ka'baga yotib olib borib istig'for aytsangiz ham o'tmaydi. Qachon o'tadi? Qachonki afsus bo'lsa. Ey Alloh, shunda xato qildim. Afsusdaman. Qalbim og'rinyapti. Shu gunohdan kechirmasang bo'lmaydi. Ya Alloh, sen kechirmasang kim kechiradi? Ya Alloh, agar sen gunohkorni kechirmasang kimni kechirasan? Osiyni mag'firat qilmasang kimni mag'firat qilasan? Ya Alloh, meni o'zing kechir osiyni deb yolvorish kerak. Keyin u istig'for bo'ladi. Musa alayhissalomning huzurlariga bir odam kelib, "Ey Musa, bir gunoh qiluvdim. 40 yil shu toqqa chiqib uzlatda ibodat qildim. Alloh gunohimni kechirdimikin?" deb so'radi. Musa alayhissalom, "Ya Alloh, bandangning gunohini kechir. O'zing mag'firat qil." U kishiga vahiy bo'ldi: "Ey Musa, men uni gunohini kechirmaganman, kechirmayman ham." Ey Parvardigor, qanaqasiga, axir sen G'ofurur Rahimsan. Bitta gunohiga 40 yil ibodat qilibdi-ya. Nega uni gunohi kechirilmaydi? Alloh aytdiki, u o'sha gunohini har eslaganda bir qalbida rohatlanib qoladi. Bir qalbida maza qilib qo'yadi. O'shuning uchun uni gunohi kechirilmaydi. Qalbingizda o'sha gunohingizga iqror, o'sha gunohni yaxshi degan xotirjamlik bor. U gunohga istig'for tavba o'tmaydi. Tavba afsus bo'lishi shart tavbada. Istig'for aytayotganda, "Ya Alloh, astag'firulloh, gunohimni kechir" deganda Parvardigor maxfiy va oshkorasini, qasdu noqasdini, bilgan u bilmaganimni, katta yu kichigini o'zing kechir. Hammasidan afsusdaman. Nima gunoh bo'lsa hammasidan afsusdaman, ya Alloh kechirgin ding, istig'for qabul bo'ladi va gunohdan saqlanishga o'tasiz.